chiqibdi. Bir buvay bar ekan. U baxtisiga bir necha tuptak uzum tikkan ekan. Uzun o'tmasdan u taklarda xo'shmak uzumlar rosa maypaqlab pishibdi. Buvay pishgan uzumlarni xo'shal holda uzayotgan ekan. Tuyuqsiz uning qo'lidagi uzumni bir narsa tortib elib ketibdi. Qarasa, buvayning qo'lidagi uzumni tortib elib ketgan narsa bir yiliga tulki ekan. U chitning teshida turib uzumni o'g'irlayotgan ekan. Buvay ochiqida chitdan sakrab chiqib qo'g'labdi. Lekin buvay bir narsaga putlashib yiqilib tushibdi. Tulki shundan foydalanib qochib ketibdi. Tulki qochib ketib, birdinla uyiga ketayotgan kirpiga yo'l qoldi. U kirpiga: "Kirpijon, qara seni. A'u bog'dagi uzumlar pishib ketibdi. Nima deb uzum yigilib bormaysan?" degan ekan. Kirpa: "Men kishining uzumiga tegmayman" debdi. Tulki kirpining oq ko'ngilligini bilib, yana oromzodlik bilan kirpiga: "Bog'ning egasi buvay meni uzum yeyishga taklif qilgan edi. Lekin u meni tushga taklif qildimi yoki kashga taklif qildimi? Bu mening esimdan chiqib ketibdi. Shuni menga o'qib bersang ekan" debdi. Boshqalarga yordam qilishni yaxshi ko'radigan kirpa tulkining aytganini rost bo'lsa kerak deb o'qib kelish uchun darhol buvayning baxtisi yeniga kelsa hech kim ko'rinmabdi. Dal shu chaqda tulki uning orqasidan asta agishib beribdi. Kirpi tulkiga bu yerda hech kim ko'ringanligini aytibdi. Buni anglagan tulki kirpi bilan karim bo'lmasdan chitdan ortilibla bog'chaga uzum o'g'irlig'iga tushibdi. Bu navbat tulkini falokat besibdi. Chitdan tushishi bilanla buvay qo'ygan qiltaqqa tushib qoldi. Tulkining puti qiltaqqa ching bog'lanib qoldi. Tulki kirpiga: "Jonukam, meni qutuldirib qo'ysang ekan. Mening bu yerda qiltaq tushib qolganimni xalq ko'rib qolsa, sat bo'ladi" deb yolvoribdi. Oq ko'ngil kirpa uni qutuldirib olmoqchi bo'lib, qiltaqni uzishga bir narsa izdiga ketibdi. Shu chaqda buvayning uyi tarafdan chiqib kelayotganligini ko'rgan tulki qochib qutulishga ko'zi yetmay, yolg'ondan o'lgan bo'lib yetyapti. Buni ko'rgan buvay xo'shal bo'lib: "Bu navbat qocholmay, qo'rqib o'libsan-da" debdi. Buvay tulkini bo'yniga o'rib olib, huzurlangan holda: "Tulki terisi haqiqatan yaxshi narsa ekan. Qara, nima degan yaxshi yoqliq bu" debdi. Buvay jiltkisini silib, tulkining ustiga avaylab yepib qo'yib, orqasiga burilib, qiltaqni yeyishibdi. Shu chog'da ilgar tulki g'ipliqib qochib ketibdi. Buvay o'rilib qarg'idek bo'lsa, tulki allaqachon qochib ketibdi. Buvay qochgan tulkiga qarab: "Ilgar tulki, oldirma. Endi qo'limga tushib qolgan bo'lsang" deb tillabdi. Tulki qochib ketsa, kirpi uni qutuldirib olish uchun yo'g'on bir tal kaltakni ilib kelayotgan ekan. Tulki kirpiga minnatdorlik bildirish u yoqda tursin, aksicha: "Sen toza ahmoqda. Buvay meni o'zi qutuldirib qo'ydi. Texi u meni uzumga taklif qildi" deb aldabdi. Tulkining hiylari nihoyat ko'p. U kirpidan foydalanmoqchi bo'lib, birdan ya'ni shirin so'zlar bilan: "Sen ketib eding, ko'nglim yerim bo'lib qoldi. Buvay texi seni o'zimga taklif qilgan edi. Yur, barg'in. Bir oz uzum yesang, tining sog'lom bo'ladi" debdi. Kirpa tulkini yaxshi do'st ekan deb yugurib baqqa kirib, bir sapoq uzum o'sib chiqibdi. Tulki kirpiga: "Uzumingni bu yerga qo'yib, yana uzib chiq"
eşip qalğanni qish deyarmiz, depdi. Kirpi üzüm üzgülü ketganda tulki uning uzib chiqqan üzümlarini mo'kkildab yeyaveribdi. Kirpi bir sapaq üzümni uzib chiqsa, tulkimi üzümdan bir tal qoldirmay yegidek. Yerdik üzümni o'zi yeb bo'lib, yana tixi o'zini ah ko'ngil ko'rsatib. Kirpijon, men salla diqqat qilmagan edim. Üzümlarni seriq to'qaylar yeb ketibdi emasmi? Debdi. Daraxtdagi seriq to'rg'aylar tulkining o'zlariga bo'xton choplayotganligini ko'rib, xafaliqdan ichlari tit-tit bo'lib ketibdi. Seriq to'rg'aylar bir oz maslahatlashib olib, kirpining yoniga uchib berib, kirpi uzib kelgan üzümlarni tulkining o'g'irlab yeb qo'yganligini aytibdi. Buni anglagan kirpi oldirib tinab barangdan tushgan ekan, tuyuqsizdan qiltaqqa tushib, put qiltaqqa ching bog'lanib qoldi. Tulki kirpining qiltaqqa tushib qolganligini ko'rib, bir chetda turib, qaqoqlab kulibdi. U yana xalqning beshiga tushgan falokatni ko'rib qo'shab bo'lib, "Mening qursqim to'ydi. Endi ketaman. Qiltaqqa o'zing tushibsan. Endi o'zing bir amal qilib qutularsan", deb quyrug'ini tikib etmoqchi bo'ldi. Kirpi tulkining munofiqligini mana endi bilibdi. U bir azmi qo'rqmasdan bu tulki ustidan g'alaba qozonish chorasini o'ylab qo'yibdi. Kirpi yolg'ondan yig'ilgan bo'lib tulkiga: "Men o'zimning qiltaq tushib qolganiga yig'layotganim yo'q. Balki ko'mib qo'ygan 3 ta go'rimga ichinib yig'layapman", debdi. Buni anglagan ochko'z tulki alman-talman: "U tog'alar nada? Tog'alarni ko'mib qo'ygan yerni esang, qiltaqdan seni qutuldirib olishning amali tepilib qolar", debdi. Kirpi andish qilgandek bo'lib tulkiga: "Sana aytganim bor edi, biroq boshqalarning anglab qolishidan qo'rqaman. Shuning uchun mening yonimga yaqinroq kelgin. Men sana asta aytib beray", debdi. Tulki bemalol kirpining yoniga kelgan ekan, kirpi uning quyrug'ini kappida tutib olib, zadil qo'yib. Shu arada buvay tilib qilib tulkiga: "Ha, tulki, bu navbat qo'lga tushgansan. Endi yolg'on o'lib olib, meni aldayolmaysan", debdi. Shunday qilib tulki oqibatda buvayning tog'iriga solinibdi. Oxirida buvay kirpiga nasihat qilib: "Sen tulki bilan hargiz do'st bo'lma. Uningga agashsang, ziyon tortasan", deb uni bir sapaq uzum bilan